Men Shahloman. Bu gaplarni aytish oson emas, ammo ichimda yillar davomida yig'ilib qolgan og'riqni aytmasam bo'lmaydi. Onam meni dunyoga keltirgan ayol. Bir umr meni deb yashagan, otam ketgandan keyin ham bosh ekmagan ayol. Lekin vaqt o'tadi, odamning yuragi ham o'zgaradi ekan. Onam qaridi, qo'llari titrar, ko'zlari yaxshi ko'rmay qolgan. Uyda doim hid bor, tinimsiz nolalar, dorilar. Men esa yosh edim, charchagan edim, erkin yashagim kelardi. Bir kuni u menga dedi: "Qizim, bugun choy ichamizmi birga?" Men esa telefonimga qarab, "Keyin, ona," dedim. Shu keyin degan so'zim oxirgi marta eshitgan so'zi bo'lib qoldi. Qariyalar uyi sovuq edi. Oqartirilgan devorlar, jimlik va umidsiz nigohlar. Onam sumkasini mahkam quchoqlab turardi. "Qachon kelasan, qizim?" dedi past ovozda. Men yolg'on gapirdim. Tez-tez kelaman. Unga qarab tura olmadim, chunki ko'zlarida meni kechirgan, ammo tushunmagan nigoh bor edi. Oradan ko'p o'tmay boshqa erkakni uyimga olib keldim. U kulardi, meni quchoqlardi, hayotimga rang kiritgandek tuyulardi. Ammo tunlari uy jim bo'lib qolganda bir savol qulog'imda jaranglardi. Agar onang shu payt yolg'iz bo'lsa-chi? Bir kuni telefon jiringladi. Noma'lum raqam. "Siz Shahlomamisiz? Onangiz bugun tongda..." Davomini eshitmadim. Telefon qo'limdan tushdi. Qariyalar uyiga yugurib bordim. Onam yotar edi. Sovuq, jim. Endi meni kutmasdi. Yoniga o'tirib pichirlab yig'ladim. "Ona, men keldim. Choy ichamizmi?" Ammo u javob bermadi. Bugun o'sha uyda boshqa erkak bilan yashayman. Ammo yuragimda hech qachon to'lmaydigan bo'shliq bor. Chunki men erkinlikni tanladim. Onamni esa yolg'izlikka topshirdim.